Bermoqchiman. Mana hozir yuqorida Ozod aka birinchi qo'shiqlarni ijro etdilar. Qo'shiqning muallifini so'radik. Ustozim yozib bergan dedingiz. Ustozlarni bugungi dasturimizda bemalol e'tirof etsak bo'ladi. Ustozingiz haqida gapirib o'ting. Prodyuser, aktyor Dadaxon Obidov ustozimiz bo'ladilar. Ko'p qo'shiqlar menga sovg'a qilgan. Birin-ketinlikda endi yangilashni boshladik. Xudo xolasa. Boya aytgan qo'shig'imiz ham hali hech qayerga premyera qilmadik. Birinchi bo'lib shu yerda bo'ldi. Demak, birinchi premyerasi bizda bo'ldi. Birinchi premyera shu yerda bo'ldi. Ajoyib. Ajoyib. Toshkent oqshomida ha-hazlar. Biz eng zo'rlarini, eng saralarini birinchilardan sizlarga taqdim qilamiz. Faqat Toshkent oqshomi ko'rsatuvida. Albatta. Yana bir musiqiy pauza qilsak, o'sha Ozodbek Haydarov yana bir premyera tarona bilan ko'rsatuvimizga tashrif buyurganlar. Xudo xolasa. Chiroyli qo'shiq bo'lgan. O'zim so'zlarini ham o'zim yozganman, ko'nglimga yoqqan. Shu qo'shiq nomi menimcha hammasi u. Ayoliga, sevgan yoriga, sevgan qiziga atalgan qo'shiq. So'zlari ham chiroyli, bari eshitib ko'rdim. Marhamat. Taqdim. Tunlarim jim ko'zimda, uyqu yo'q yuragimda, bitta savol. Nega ko'p qadamim har tomonga adashadi, sababi bor yurak buni izlaydi. Kulib tursa dunyo yorishar, yig'lasa ham yurak ezilar. Har bir nafasimda bitta sir bor, bu hayotimda bitta o'zi bor. Hammasi u quvonchim ham dardim, hammasi u yo'limdagi yulduzi. Yonimda bo'lsa yetar menga dunyo, borim ham u, yo'g'im ham u, faqat u. Hammasi u quvonchim ham dardim, hammasi u yo'limdagi yulduzi. Yonimda bo'lsa yetar menga dunyo, borim ham u, yo'g'im ham u, faqat u. Lekin gapirar ko'zlari bir qarashda eritar muzlarni. O'tmishimni o'chirgan bir lahza, kelajagim boshlangan shu lahza. Ketaman deb o'ylayman har gal, lekin yurak qaytadi darhol. Qayerga borsam ham bitta yo'l bor u tomonda, u meni kutar. Hammasi u quvonchim ham dardim, hammasi u yo'limdagi yulduzi. Yonimda bo'lsa yetar menga dunyo, borim ham u, yo'g'im ham u, faqat u. Hammasi u quvonchim ham dardim, hammasi u yo'limdagi yulduzi. Yonimda bo'lsa yetar menga dunyo, borim ham u, yo'g'im ham u, faqat u. Haqiqatdan ham zo'r qo'shiq ekan.